boshqa. Tak bolalar, mana ikkinchi lobbimizni boshlab oldik. Xudo xolasa bizda 29 ta ishtirokchi bor. Sekin kengayapmiz. Xursandmiz bundan. Xset sila, Xset haqiqatan sila, молодец, yaxshi o'ynadinglar bolalar. Tak. 22:43 ta start. 22:43 ta start bolalar. Hamma tayyor turadi. Sheringlarni chaqiramiz. Bosamiz buyog'iga, hozir pauza qilib turaman. Bosadigan joyga 3 minutdan biz uchun vaqt. Bolalar yana kelgan joydan hozirda 34 ta bizda o'yinchi. Bu hozirlikcha qilgan streamlarimiz ichida eng ko'p o'yinchi bilan o'ynagan o'yinimiz. Xudo xolasa bundan ham ko'proq bo'lib 52 ta bo'lib turib, erangillarni bosib 100 ta odamlar bilan o'ynash nasib qilsin. Xudo xolasa bundan da zo'r streamlar o'tkazish nasib qilsin bolalar. Davay, ko'rishda davom etamiz. Bizda shunda ham mana 4 tasi chiqib ketyapti. 30 ta odam qolibdi. Bo'laveradi, lekin yaxshi. Ya 33 ta bor ekan emas, 34 ta kirdi emas. Uzr. Bizda har doimgidek yangi kelganlar bu yerda. Tak, 75 Hakimovni birinchi marta ko'ryapman. Usbatulloh. Norboyev, Asilbeklarni birinchi marta ko'ryapman. X7 ni yoniga yana X4 Hasanov, X4 musulmon kelibdi. Молодец. X7lar. Abdushi, Sayxon nomer 1. Tak, bular A8. X4 Fayzullayev, X4 Klandan shekilli, Jupiter 06. Drax 77, Nivo Forex, Joker MX, Halilov, Tog'ofeya, Falconik, Nolomruzov, Uspashoh, Ismoilov versiya. Shunday qilib bolalar biz streamni boshladik. Assalomu alaykum, bizni YouTube'da ko'rayotgan yangi obunachilar, agar biz YouTube kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va opisaniyada, video opisaniyasida Telegram kanalimiz silkasi bor. Telegramga o'tsanglar, u yerda bepul UC tarqatiladi, ya'ni har xil konkurslar. Konkurs deganda har xil kanallarga a'zo bo'lib tashlash emas, o'zimiz ichimizda boshqacha tarzda tanlanadi. Undan tashqari, mana shunday har kunlik UC'li lobbilar o'tkazib boriladi. Hozir qo'ldan kelgancha o'yinni yoritishga harakat qilaman. Qaysidir joylari ko'zimdan chekkada qolib turib eplolmasam, uzr so'rayman bolalar, chunki men bir o'zim nablidinada o'tiraman. Qo'ldan kelgancha to'qnashuvlarni ko'rsatishga harakat qilaman. O'xshamagan joyiga keyin kommentariyalarda sekin yozaversanglar, o'rganib olamiz. Hozirda mana ujur Nolomir Abbos ujur ikkita nok. Milano PUBG'larda ham to'qnashuv bor. Agarda qaysidir joyda bizdan xatolik o'tayotgan bo'lsa, bolalar bizga o'sha nima deydi, YouTube'ga qo'yilgan videolarimiz kommentariyalariga kamchiliklarimiz haqida va qo'shimchalar kiritilishi kerak bo'lgan joylar haqida kommentariyalarni bildirsanglar, biz albatta inobatga olamiz va keyingi o'yinlarda shu bilan ishlaymiz. Ya'ni shu kamchiliklarning ustida ishlaymiz bolalar. Tushunmadim men hozir bu yerda nima bo'lyapti. Nimaga bular ana qilyapti bolalar? Bunaqa bo'lish kerak emas, lekin UC tashlab berilmaydi. Asilbek bor. Bu yerda News bir balo deganlari. Sayxon deganlari, Norboyev deganlari bolalar. Bir narsani tushunib olinglar. Bizda bunaqa tanish bilishchilik, gaplashib, shunaqa bo'lyapti, bunaqa bo'lyapti degan gap bo'lmaydi bolalar. Bunaqada sizlarga UC berilmaydi. Ana shu bolalar to'padigan bo'lsa UC berilmaydi bolalar, xafa bo'lmaysizlar. Chunki men hammasini yozib boryapman. Bizda konkretni halol o'ynaladi. Mana.
Bunaqa bo'lishi kerak emas bolalar. Men bu haqida Telegramga yozib qo'y. Tak, yozib qo'ydik. Bolalar haqiqatdan bunaqa bo'lsa o'yin nechesini bo'ladi? Bolalar erkakcha. Bunday qilish kerak emas. Konkretni erkakcha o'ynash kerak. Bu yusili lobbi. Yusili lobbida bu oshna, bu og'ayni, bunaqa degan gaplar bo'lmaydi bolalar. Exit Jupiterlar. Hozirlayaplar bilan birga. Hozir shu bola mana nimaga tushadi bola hozir boradi. Undan tashqari ham komanda bor yerda. Bir-birini поддержка qilib turgan. Shularga duch keladi. Bunaqa bo'lish kerak emas bolalar. Erkak bo'lish kerak, erkakcha o'ynash kerak. Norboyev bilan mana bolalar bir narsani to'g'ri tushunib olasizlar. Qaysidir tomonlama misol lobbiga kirayotganlaringizga biz xursand bo'lishimiz mumkin, lekin bir tomonni hisobga olinglar bolalar. Biz sizlarni majburlab o'yinga kiritayotganimiz yo'q. Ham bu yerda chestni bo'lish kerak. Chunki bu yerda bolalar mujik bolalar o'ynayapti. Agar sizlar bunday tabaqalashib, tanish bilishchilik qilib turib qaysidir komandalar birgalikda yopib yuborsanglar, bu qolgan bolalar uchun ne chestni hisoblanadi bolalar. O'shaning uchun o'zlaring fikr qilinglar. Hozir men mana shu joyini kesib turib shunday kanalga qo'yib qo'yaman. Tagiga o'zingizlarning fikringlarni bildirib qo'yasizlar. Mana shu gap. Chestnimi yo ne chestnimi? Shunday o'ynash kerakmi yo bunaqa o'ynash kerak emasmi? Mana. Bildirasizlar bolalar. Tak, bolalar xafa bo'lmaysizlar. So'z boyligim sal kamroq. O'shaning uchun unchalik ko'p gapira olmayman. Bizni YouTube kanalda tomosha qilayotganlar Telegramimizga o'tib olinglar. Telegramda 100 yillik lobbilar doimiy berib boriladi. Teks Pablo. Yana mashina keldi. Shu joyni tepadan ko'rmasak bo'lmaydi bolalar. Zakonni to'qnashuv bo'lyapti bu yerda. Bu yoqda Milano PUBG. Naryoqda Hasanov. Bu yoqda Pablo. Hamma bir joyga yig'ilyapti bolalar. Tak. Forex Milano taqib qilyapti. Hasanov ham resalkaga kelyapti hamma. Naryoqda RTX Pablo. Tepada ham boshqalar. Milano PUBG nok. Yopib yuborishdi. RTX Pablo nimani kutyapti?
RTX Pavlo endi kutadi, chunki sherikni ko'tarish kerak. Yaxshi o'ynayapti. Yaxshi o'ynayapti. Bolalar yaxshi o'ynayapti. RTX Pavlo Danlidan urib yubordi ikkovini ham. Yopana. Uspashoq ikkovini ham urib yubordi. Resalkaga kelmoqchi. Uspashoq tayyorlanadi endi shu joyga. Chiqishi bilan uradi hozir endi. Sal shoshdi. Bilmasdi agar. Ozgina kutib turganda bilmasdi. X7 jamoasi ham shu yerga ketdi bolalar. X7 jamoasi. Bundan oldingi to'padan olgan bolalar. X7 alfalar. Alfami shu bolalar oldim to'padan. Boshqalar. Bolalar, xudo xolasa keyinchalik kanalni kengaytirgandan keyin nablideniyada 2-3 ta odam bo'lib o'tirishga harakat qilamiz. Ya'ni stream kengroq yoritib, hamma bo'layotgan to'qnashuvlarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Hozircha bana bir HP qoldi, HP qoldi. Feya bu yoqdan hujum qilyapti. Odam chaqirishga ulgurgan ekanlar. Joni yo'q lekin borsa ham bor. Orqada tog'a, o'ng tomonda sherigini ko'rmadi mana u. Mana Ismoilovni ko'rmadi. Hamma pozitsiyada bu yoqda Feya, tog'a, Milano PUBG o'rtada qolib ketdi. Uspashoq va Ismoilov. Hozir bizda sal qoldi. Aptechka urib yubordi. Shu bolalar ham yaxshi o'ynayapti lekin. Tepadagilarni ko'rmadi hali bu. Bizda tak. Ambos aka. O'zbekiston. Yonida odam bor. Halilov bilan
Krisa rezimga o'tib oldi bular. O'zbekistonga nok. Abbos akam yedi. Va bolalar yopildi. Abbos aka уже поздно-ku aka. Abbos aka yopib yuborishdi. Nok. 30 sekunddan zona yuriydi bolalar. Joker qochdi. Yaxshi. Abbos aka o'ziga bitta kilni yozib qo'yib, hozir yaxshi o'rinda ketyapti. Usmashoqnok Ismoilov sherigi. Tak bu yerda alfa. Alfalarning bittasi o'ngdan, bittasi chapdan borsa kerak. Yaxshi. Yaxshi o'yin. Bizga valla o'yinning oxiri muhim. Hozirda bizda 4 ta jamoa va 7 ta jamoa a'zosi qoldi. 7 ta. Tak bizda vaqt aka. Sonada qolib ketadi hozir. Tak bolalar o'yinning oxiri X7 alfa va Soqolda o'yin yozilmay qolib ketishi mumkin ekan. Yaxshi ham ko'rib qoldim. Sherikchilik masalasi bolalar, sherikchilik masalasi neto narsa bu. Yana o'zingizlar bilasizlar, men o'zingizlarga qo'yib beraman. Agar o'sha bolalar mo'sh to'padini olgan payti давайте Yusin tashlab beravering yoki shunday bo'lishi kerak edi desanglar, men пожалуйста tashlab berardim. Hozir vaqtdagi imkoniyat juda kam. Va bizda yana alfa jamoasi top 1. Hammaga rahmat. Telegram kanaliga o'tmaganlar o'tib olinglar. Bu yerda o'z kommentariyallaringizni bildirib qolinglar. Hozir bu bolalarga yusilarini tashlab beramiz. Tak. Uni